Sharabari Qo'yliq katta bozorda, lekin narxlar kichkina. Mana o'sha siz so'ragan sifat. 1.52, 1.80, 2.7 kvadrat bo'ladi. 350 mingdan yasattirib yuravdingizmi? Однотонныйлаrini 100 ming so'mdan, gulligini 160 ming so'mdan gaplashdim. Bunaqa narxlar faqat Sharabarada. 13-pavilyon, 15-do'kon. Nasoslar, generatorlar, xullas qurilishda kerak bo'lgan hamma narsalar bor magazinga kelganmiz. 17-pavilyon, 1-do'kon. Шуруповёрт набор 120 ming. Болгарка 160 ming, компактный karcherlar 400 ming so'mdan. Tamaki dunyosiga kelganmiz. 30 xil turi bor. 280 ga 120, ya'ni 336 kvadrati 40 ming so'mdan. 16-pavilyon, 48-do'kon. Remont boshlagan dodam shoshmay turing, Weberdan oq ranglilar, половой краска lar 83 mingdan ko'ndirib qo'ydim. Краска lar, emulsiyalar, lak, shunga o'xshagan любой narsa kerak bo'lsa, sharabara narxlarda. 18-pavilyon, 1-do'kon. Bugunipadan montaj uchun kabellarimiz 2 ga 2,5 10 800 so'mdan. Bundan tashqari do'konda aksessuarlar, любой qalinlikdagi simlarni topishingiz mumkin. 11-pavilyon, 5-do'kon. Men gapimga javob beraman, bunaqangi narxlarni butun dunyodan ham topolmaysizlar. 20-iyungacha mana shu sharabara narxlardan foydalanishingiz mumkin. Xizmat esa qarab turinglar, mana shu bozor nomini ham Sharabara qilib yuboramiz.